Bu videoda biz kameraga tushib qolgan eng qo'rqinchli top 5 ta arvohlarni videosini ko'rib chiqamiz. Tayyormisiz? Qani boshladik. Xo'p, o'rtoqlar, bizda top 5-video. Qisqacha tushuntirib berib ketaman. Bu videoda aytish bo'yicha xonada kameraga tushib qolgan noodatiy soya tushib qolgan. Ko'ringlar, ag'ini tushuntirib berib ketaman. Ketdi. Chaqmoq chaqdi. So that's me in bed. There's a TV. Kamerani qaytarib ko'ryapti. General area. Okay, this corner of the room. And tell me if you see what I see. Diqqat bilan ko'ringlar. The lightning strikes. Look in this bottom right corner. There. Mana chaqmoq chaqqanda e'tibor beringlar. Hozir sekinlashtiradi. Okay. What is that? Nima bu deyapti? Do you see that? Ko'rdilarmi soyani? Как можно заметить, хозяйка дома сильно напугана. Она вновь Nima deb o'ylaysizlar sizlar? запись. Men o'tirib olgan arvohni ko'rdim. Masalan, men. Sizlar nima deb o'yladinglar? Kommentariyaga yozib ketinglar. Hali davom bor. Но вот если присмотреться, заметны очертания напоминания. Yaxshilab qarasa, Казалось бы, mana to'xtatdi. может, Ko'rdinglarmi? просто были камеры, ну, бывает. Xo'p, buni birinchisida misol kamerani xatoligi deb o'ylagan. Камеры в гостиной Keyinchalik zalda засняли пожар. ikkinchi Приехали videoni проверить ko'rishgan. дом после попадания молнии. Всё вроде бы Hozir ок. ikkinchi qismiga o'tamiz. Стоит приглядеться. Ungacha fikrlarni yozib turinglar. Bu rostmi, yolg'onmi? Mana pajarnilar keldi. Chaqmoq chaqqandan keyin pajarnilar keldi. Pajarnilar tekshiryapti. Nima bo'lar ekan davomi? Diqqat bilan ko'ringlar. Strelkaga e'tibor beringlar. Ko'rdilarmi? Bitta e'tibor bermay qolgan bo'lsangiz, orqaga qaytarib boshqatdan ko'ring. Nimadir ko'rinmas narsa divandan turdi. Pajarni hozir ko'rmadi hech narsani, e'tibor bermayapti. Shitlar tekshirib yuribdi. Никто не заметил невидимого гостя, который, по всей видимости, испугался Qimirlab, mana света. ko'rdilar-mi? Но и это еще не все. Bu hali ham hammasi emas deyapti. Uchinchi ham bor ekan, uchinchi marta ham bo'lgan ekan. Pajarni fonarni yoqib tekshiryapti. Qo'l chiqdi. O'rtoqlar, nima deb o'ylaysizlar? Men lekin uchinchisiga ishondim. Sizchi? Kommentariyaga yozib qoldiring. Bizda top 4-video. Qani go ko'ramiz. Telefonda videoga olyapti. Shu o'yindan ko'rdilarmi? Sharq o'tib ketganmi? Hoy no te tengo miedo. Orqasidan boryapti. Nima kerak bor borib, a? Oppoq sharpa. Date vuelta. Boradi, topdimi? Hozir boradi orqasidan. Ha, boradi. 100% boradi. Yo'q bo'lib qoldi. Orqasidan chiqadi, menimcha. Qoch. Некоторые обвинили его в постанове. Bu Возможно, его nima deb o'ylaysizlar bu? Rostmi, yolg'onmi? Men to'g'risi ishonmadim. 50%cha ishondim-ku, lekin 100% ishonmadim. Kommentariyaga hoziroq yozing. Biz keyingi videoga o'tamiz. Bizda top 3-videoga yetib keldik. Qani ketdi. O'rtoqlar, top 3-video ko'rishdan oldin kichkinagina iltimosim bor sizlardan. Men 4 videodan basi sizlardan to'g'risi iltimos qilib kelyapman. Like va obuna. Hoziroq bitta bosib qo'ying. Bu sizlar uchun oddiy 2 sekundlik narsa. Bosasiz, bo'ldi. Videoni ko'raverasiz. Lekin bu men uchun juda katta motivatsiya. Sizlar bilan birgalikda 10 mingtalik, uzr yana adashib ketdim. Hayajonlanyapman-da.
Biz уже 5 mingta bo'ldik. Biz sizlar bilan birgalikda 100 mingtalik knopkani olishimiz kerak. Birga olamiz. Nasib. Biz keyingi video, ha to'xtanglar, o'tkazib turinglar. 24 soat tashlandiq binoda yashagan videoyim tayyor. Sizlar uchun tayyor qilib qo'yganman. Tasavvur qilinglar, juda qiziqarli video bo'lgan. Shu videodan 5000 ta like, 5000 ta obuna kelsin, men sraz shu videoni joylayman. Sizga ishondim. Bitta bosing. Bosdingizlar, bo'lmasam top 3-video. Ketdi. Xo'p, jigarlar, bizda top 3-video qani ko'ramiz. Yana qisqacha tushuntirib ketaman. Oshxonada telefonni videoga olgan narsalar krushka o'zidan o'zi qimirlagan. Qani ko'ramiz. As you can see, just so you lot don't think I'm closing, I'm not going too Men close. 'Cause jinni deb o'ylamanglar, shuncha hamma narsani ko'rsataman. there's nothing Hech under narsa there. yo'qligini It's just a isbotlayman racket deyapti. from An old drawer that used to be there. There's nothing in the cupboard. Mana hamma narsani It's ochib just ko'rsatyapti. clearing Qaq stuff. o'zim uyushtirmaganman degandek qilib, Nothing under there apart from pots and pans. hech narsa There's no yo'q tagida magnets. deyapti. That's just, magnetga o'xshagan narsalar. switch. There's nothing there at all. Nothing out the ordinary. Diqqat bilan ko'ramiz. Keeps moving. Can you move it again, please? Yana bir marta qimirlalasanmi deyapti. If you're here, move it. Ozgina vaqt o'tyapti. Yeah. Just show you as well. There's nothing. Tagida hech narsa yo'q deyapti. Nothing. Ko'rsatyapti. Just an old metal cup. Metal. Oddiy krushka. Oh my gosh. Chumg'alatib ketdi. Ko'rdilarmi? Surface isn't wet or anything. It's all dry. Hech narsa qo'l bas No reason for it ko'rsatyapti. to be moving. Yana qimirladi. Если под столешницей не было ничего, O'rtoqlar, to'g'risi men hozir shokka tushib qoldim. Hamma narsani ko'rsatdi. Ochib, tagida ham hech narsa yo'q, magnit ham yo'q deb ko'rsatdi. Nima deb o'ylaysizlar? Bu rostmi yo yolg'onmi? Fikrlarni yozib qoldiringlar. Men uchun qiziq. Bitta o'qib chiqaman. Va shunaqangi kontent sizga yoqib turgan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying, bitta obuna bilan men o'zim uchun bilib olaman va shunaqangi kontent ko'paytiraman. Qani, ketdi. Xo'p, o'rtoqlar, bizda top 2-video. Ko'ramiz. It nimadirni sezyapti. Nima deb o'ylaysizlar? Nima uchun? Нам придется пойти проверить. Men pastga tushib tekshirib ko'rishim kerak deyapti xo'jayini. Shu tushib tekshirish shartmikan? Nima deb o'ylaysizlar? Shu eshikni quplab turib, nayli uxlab olish kerak bor-ku, bo'ldi, всё. Bilmadim. Borish kerak, ana, sindi o'zi. Borasan, borasan. Ochasan, hozir borasan. Dверь же была заперта, я открыл. Narsalar sinib yotibdi. Посмотрите на это, deyapti. Bunga qaranglar, deyapti. Bo'pti, sog' bo'linglar. Ichimdan tanasi o'tib ketdi. Qoch endi, bo'ldi, qoch. Tepadan ham ovoz keldi, senga ovoz keldi deyapti. Tepaga ham chiq. Agar shu uyning egasi men bo'lganimda 90% skitkada uy bor sotiladiganida sotib ketib yuborgan bo'lardim boru. O'rtoqlar, bitta like bosib qo'yinglar. Rahmat. O'rtoqlar, nima deb o'ylaysizlar? Men fikrim yo'q bu videoga. To'g'risi, men fikr bildirmayman. Sizlar fikr bildiringlar, rost yoki yolg'on. Yozinglarchi, men bitta o'qib chiqaman. O'sha gap. Bitta like, bitta obuna bosib qo'ying. Sizni yaxshi ko'raman. Bizda top 1-video. Qani, ketdi. O'rtoqlar, top 1-video ko'rishdan oldin kichkina e'lonim bor.
Futbolkalar sezoni keldi. Ko'p kishi original, 100% original futbolkalarni qayerdan zakaz qilishni bilmaydi. Men siz uchun onlayn magazin topib qo'ydim. O'zim xarid qildim. Ava brendidan juda ham yoqdi menga. Ko'rishlaring mumkin. O'rtoqlar, bunaqangi turdagi futbolkalar bor, bu turdagi futbolkalar bor. Bemalol zakaz qilishlaring mumkin. Profillarini qoldiraman, Instagram profillarini o'tib, men nomimdan yozsalaring, yaxshigina skidka qilib berishadi. 100% original brend bo'ladi. 100% hammasi bir kunda dastavka qilib berishadi, nalichida bo'ladi hammasi. O'rtoqlar, bemalol xarid qilishlaring mumkin. Bizda esa top birinchi video. Qani ketdi. Xo'p, o'rtoqlar, bizda top birinchi video. Diqqat bilan ko'ramiz. Internet tushib ketdi. To'xtat, tezda deyapti. Внезапно он хватает телефон и начинает обходить дом, обращаясь к Kompyuter o'ynab turgan joyida гостю, ovozlarni требуя, eshitgan. чтобы тот остановился. Hop, ishi. Ko'rdilarmi tushib ketganini? Ishini yopdi. Ha, bu birinchi marta bas ekan, har doim shunaqa bo'lar ekan. Sen ketishing kerak deyapti. В этот момент предметы начинают хаотично разлетаться по комнате. Затем одна из дверей открывается Diqqat сама bilan по ko'ringlar. себе. Davom И bor. перед тем, как она закрывается, можно заметить темную человеческую фигуру, стоящую в комнате. You gotta get out. Qora sharpan ko'rdilarmi? You're gonna Ishini lock yourself yopdi. in the laundry room again. You're not leaving. Qo'rqmay boryapti. Если Boru поставить tekshirgani. видео на паузу, в нужный момент силуэт выглядит действительно жутко. Он стоит Qora неподвижно, sharpa ishini yopib частично qo'yyapti скрытой просто. тенью в коридоре. Именно его неявность и делает кадр по-настоящему. O'rtoqlar, men mana shu top birinchi videoga juda ishondim. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Mana shunaqangi videolarimiz, shunaqangi videolarga reaksiyalarimiz sizga yoqyaptimi? Agar yoqib turgan bo'lsa, men buni bilishim kerak. Hoziroq bitta like, bitta obuna bosib qo'ying. Tez kunda 24 soat tashlandiq binoda yashagan videoim chiqadi. Podдержка qilinglar. Men iloji boricha tezlashtirib chiqaraman shu videoni. O'rtoqlar, keyingi videoda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar.